İzabel'den qancha beryapsiz? 45 ming. 45 ming. Qilishdi-chi? Qilishdi. Qirqmi bu ham? İzabel'dan 45 ming berishyapti ekan. Qilishdi 40 ming. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ay, dedimizlar. Nech pul bo'pti bu sattiribkilari, tozalari? 45 ming. 45 ming. Necha malinachi? 35 ming. Giloslarimdan mana. Bahor nech pul ekan opa? Giloslar 40 ming, 55 ming. 40 ming, 55 ming ekan mana qaror. İdishlarimizda ko'p sekirbikladan ha? 1,5 kilolik. Yani. O'riklar qancha beryapsiz? 35 ming. 35 ming kiloga. Giloslar ko'p. Tayyor terib qo'yishdi. 45 ming. Kilo ketaveradi. Yoshga to'rt chiqib beramiz. Mana qaror. Do'konda ko'pon bozor. Yaxshi bozoringlar bersin keyin. Bizdeki nech pul ekan xolajon giloslaringiz? 40 ming. 40 ming. Mana ona 35 ming. 35 mingligi bor ekan. Ko'pinoylarimiz nech pul? 35 ming. Ko'pinoylar 35 mingdan ana alba degan so'zlar. O'rigimizchi? Mayski. 30 ming ekan mana mayskilar 30 mingdan ekan. Mana qadrdon. Mana bozorlar bosh. Mana o'rnimdan turdim. Sizni giloslaringiz qancha xola? 35 ming, 40 ming. 35 ming, 40 ming. Bananchi banan. Mana 20 ming qilib beramiz. Eng arzoni banan ekan-da. Hamma yeb zerikkanda o'sha. Shunaqa. Qulpunoyev nech pul? Alba. Qulpunoyimizmi? 30 ming. 30 ming kam bor ekan. Sotilishimi? Kami yo'q. Sotilishi 30 ming. Mana giloslarimiz. Nech pul giloslarimiz xolajon? 25 ming. 25 ming. 35. Kalibri kattaroqlari qancha? 35. 35 ming. Kalibri kattaroqlari. O'riklarimiz-chi? O'riklar 30. O'riklarimiz 30. Manasini ot keling deyib qo'yasiz. Siz pishganmikan o'sha? Ha, o'zi hammasi ham pishgan. Siz pishgan yeydigan o'rik ekan. Bitta borguncha ham bitta bundan battar. 35 ming dedingizmi? 30. Beraymi? Gilosingiz nech pul? 20. Giloslar 20. Akamda albalar nech pul ekan? Assalomu alaykum. Koreyskiy. Alba emas, koreyskiy aka. Mana koreyskiymi? Mana shuna koreyskiy emas. Buni necha pul qilib beradi? 1 kilomdan 1 kilomdan olishim kerak. Hop, 50 dan 100. Kalibr ham zo'r ekan. Kilosan 45 dan 90 ming berib deb qo'yadi. Nimaga sizga to'g'ri kelmaydi? Osh bo'lsin. Xolamda o'riklar nech pul ekan, xola? 30 ming. 30 ming so'm bergan. Bu oti nima bo'ladi? Mayskiy deydi-da. Mayskiy mana. Ha, bu nima ekan? Bu malina sort ekan bu. Nech pul bu? 30 ming. Ha. O'riklar zo'r ekan. Qulpunoymi? Mana bu 45 ming. Izabella nech pul Izabella? 30 ming. Izabella 30 ming. Koreyskiy 45 ming, ha? O'riklarchi? O'riklarimiz ham 40 ming, 35 ming. 40 ming, 35 ming. Sizniki nech pul xola? 1,5 kilomi bu? Ha, shunaqa. Kilo bayda-da. Kiloga berib, yashikka. Kilosi qanchadan? 37 ming. 37 ming. Ko'proqlar 35 qilib beraveradi o'qitani. 35 dan qilib. Buni qilasan qo'ymizda biz. Ha. Ishimizda. Ha, yomonlanib o'sha. Mana yashiklarda bor. Ha, Ishonarli. tushunarli. Tagigacha javob. Tagi javob, javob. Yaxshi. Bitta kardinka bor ekan bitta aka. Siz nech pul bo'lyapti kardinkaga? 26. Do'konlarga da. 26. Bu o'xsha. Takorga. Yaxshi. 26 ming berishyapti. Bozor. Sizniki nech pul aka? Siz? 25.
Bak kop xudo xolasa. Bas kop. Kiloslar qancha opa? 26 ming optim. Tarvuzdan chiqdi. 5 pul ekan. Tara kilos? 20 ming. Aka? Yaxshimisiz, qalaysiz? Tugab qo'yaylik mashina. 20 ming. Bu ham o'xshan ekan bu? Yo, shu yernikimi? Mana tarvuzlar ham chiqibdi mana xudo xolasa. Kilosi 25 ming ekan. Bu endi Qashqadaryoda endi. Mana rangni ko'ryapsizlar mana. Rang zo'r, udar. Tarvuzdan boshlanyapti xudo xolasa. 5 pul beryapsiz aka? Bo'ldi. 20 oxiriga. Ha. Oxirgi kartinkasini 20 ming berib yuborishdi. Yashikka nechi pul qoladi? Yashikka 40 ming ekan yashikka. Zo'r. Mana nechi pul ekan dehqon akalar? Tizimimizda. Qancha berasizlar endi? 30 ming. 30 ming. Nechi pul ketdi endi sotilishi? Shu 35 eng arzon 30. Eng arzon 30 ketdi. Zo'r bo'pti, zo'r. Nechi pul endi o'xshana qilib o'ynay, nechi pul endi boshliq? Bu aka 38 40 soatda 35 beraveramiz aka. Qalay. 30 da bozor oxiriga 30 dang? 35. Bozor oxiriga 35. Yaxshi, zo'r. Tarvuzlarimiz nechi pul ekan? 25 ming. Kiloga 25 ming. Qashqadaryoning tarvuzlari xudo xolasa yetib keldi. Kiloga 25 mingdan berishyapti. Malina sortlarimiz. Nechi pul qo'yib beryapsiz do'stim bozor oxiriga? Kiloga 16 ming. 5 kilo chiqdimi? 4 kilo. 16 ming yashikka berishyapti mana varinachilarga. Mana giloslarimiz, qulpinoylarimiz mana. Nechi pul beryapsiz opa giloslarda? 30 ming. Bu yashikkami kilogami? Yo'q, yashikka. Yashikka. Giloslarchi? Qulpinoylarchi? Qulpinoylar 20 ming ekan. Giloslar 30 ming. Giloslarda ranglari ham rosa qorayib pishdi. Berib turasiz. Opa, o'rigiz nechi pul? Nechi pul berdi? Qancha nechi pul berdi? To'g'ri, yoniga. Chekkamiz? 27 mingdan o'rilarimiz ketdi. 27 dan o'qitib olishdi. Qulpinoy nechi pul berdi opa? Ularda har xil. Buni katigan qancha berdingiz? Sattirib firmani. 50 ming. Mana bozorlar. Bozordagi narxlar. Qulpinoylarimiz nechi pul ekan xolajon? Qulpinoy? Qulpinoylar mana 50 mingdan, mana bittasi 30 mingdan, bitta kichinasi. Bular 50 ming. Turish 50 mi? Kilosi 50 ming. Kilos, bular 1,5 kilodan. 75 ming demak, emas holati. 75 ming bo'ladi. 75 ming holati. Giloslarchi bahorlar. Kiloslar 30 mingdan. 30 ming. Giloslar 30 ming. Bo'ldimi? Suhbat qildingiz. Bo'ldi, bir ovozim. Mana chiroyli terib qo'yish. Kimi? Nechi pul o'rigimiz? 45. O'rigimiz 45 ming. Ular endi pishyapti, qayta turadi. Sog'izini qarang. Bir kun bugun kecha o'tirganda, Sog'iztirib. kecha o'tirgan gilos. Qulpinoy nechi pul ekan opa? Keling, 30 ming, 20 ming. 20. Zo'r. Nechi pul gilos? Kilosiz 45 ming. 45 ming. O'rikchi opa? 40 ming. O'riklar ham. Qulpinoychi? Olasizmi? 40 ming. Zo'r bu. Yaxshi, bozorlarni.
Nechi qilib o'ylar? Nechi pul qulpini o'ylarmi? O'ringlarim. O'ylarimiz 25 ming. Tanishirimmi? Qulpini o'ylarchi? Qilib o'ylarimiz 50 ming termalar. 50 ming termalar. Yaxshi, bir. Qadrdonlar mana Koppondagi qulpini, o'rik, giloslar, meva bozorlari. Mana shu joydan syomkamiz tugatyapmiz mana qadrdonlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.